Davud Bey degan birodarimiz so'rayotgan. Assalomu alaykum. Men hali uylanmaganman. Islomda qanday qizga uylanishga chaqirilgan? Uylanmagan bo'lsangiz, Alloh subhanahu va taolo bir soliha musulmon qizlardan nasib qilsin. Islomda uylanishlikda sharti halol bo'lgan ayollar musulmonlardan va ahli kitobdan bo'lgan muhsina, ya'ni yashirin o'ynash tutmagan, harom ishi bilan ma'lum bo'lib qolmagan, bo'lmasam zino qilib yurmagan. Ya'ni bir marta zino qilsa ham shunga kiradi. Mana shunaqangi shartlari bo'lmasa, halol bo'lgan muslimaga, ya'ni yaqin mahrami bo'lmasa uylansa bo'laveradi. Ya'ni yaqin mahrami yo sut bilan yo nasabda yaqin bo'ladigan bo'lsa, uylansa bo'lmaydi. Undan boshqasiga uylansa bo'ladi. Ya'ni uylanishda afzal taraflari desa, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam uylanishlikda o'sha to'rtta narsani aytgan. Inson uylanayotganda qasd qilib, xohlab o'ziga bir talab qiladigan narsasi to'rt xil bo'ladi. Birov moliga qarab uylanadi, bir boyda qizini olib, keyingi bir hayotimda bir boyligi bilan bir qo'llab-quvvatlasa degan bir o'y bo'ladi. Shunaqangi bir boyligidan umid qilib uylanadi. Yo bo'lmasam bir chiroyiga mahliyo bo'lib uylanadi. Juda ketib olgan ekan deb. Bo'lmasam nasabiga qaraydi. Bizda oxirgi mahalda Esirdi mahalda nasab degan narsa ancha chetga surilib ketgan. Lekin avvallari nasab degan narsa juda qattiq qaralib, qaysi nasabdan ekan, kimlardan ekan bu degan narsaga o'ta qattiq e'tibor berishgan. Ya'ni mana shu nasabi bilan ham faxrlanishgan. Shunaqa faxr kasb qilish uchun nasablarni ham bir-biriga bog'lashda kimni olyapman degan narsani nasabiga qarab belgilaydiganlar bo'lgan. Ayniqsa arablarda juda kuch bo'lgan bu narsa. To'rtinchisi dini uchun. Ya'ni payg'ambar alayhisalom aytadi, dinni yarmi solih ayol deb. Shunaqangi solihasini izlab uylanishgan, shunga qiziqqan. Payg'ambar alayhisalom shunisini tanlagin baraka topasan degan. Shuning uchun targ'ib bo'ladigani shu, Allohdan qo'rqqan, Alloh uchun bir o'zini soliha qilib, solihlikni ustida tarbiya topgan shunaqangi qizlarga uylansa yaxshi bo'ladi.